1842 yil iyun. Erta tongdan Markaziy Osiyoning Buxoro shahridagi Amir saroyi oldida joylashgan chang bilan qoplangan ulkan maydonda kiyimlarining vadasi chiqqan, tiz cho'kkan ikki kishi ko'rinardi. Mahbuslarning qo'llari orqasiga mahkam bog'langan bo'lib, ahvoli ayanchli edi. Bu baxt qarolarning ochlik sillasini quritgan yag'ir tanalari yaralar bilan qoplangan, soch saqoliyu kiyimlari bitga to'la edi. Ularning yonginasida yangi qazilgan ikkita lahat ko'zga tashlanardi. Vaziyatni buxoroliklardan iborat kichik bir olomon jimgina kuzatib turardi. Odatda qatl olis va hamon o'rta asrlarga oid Karvon shahrida unchalik e'tiborni tortmasdi. Chunki shafqatsiz hamda zolim amir hukmronligida bu kabi jazo turi tez-tez uchrab turardi. Ammo bu safargisi o'zgacha edi. Beayov qizdirayotgan choshgoh quyoshi ostida jallod ro'parasida tiz cho'kkan ikki erkak Britaniya zobitlari edi. Amir ularni bir necha oy mobaynida loydan qurilgan qal'a ostidagi kalamushlarga to'la qorong'u zindonda saqlagan. Bu ikki inson polkovnik Charles Stottert va kapitan Arthur Canole bo'lib, uylaridan salkam 6,500 km uzoqlikda, bugungi kunda bu yerlarda ilgari nima sodir bo'lganidan mutlaqo bexabar chet ellik sayyohlar avtobuslardan tushadigan joyda o'lim bilan yuzma-yuz kelishgandi. Stuttgart va Canole o'ta xavfli o'yin, katta o'yinda ishtirok etishning badalini to'lamoqda edilar. Chunki bu o'yinga bosh qo'shish hayotni xavf ostiga qo'yish bilan barobarligi hammaga ma'lum edi. Ajablanarlisi shundaki, garchi katta o'yin atamasini ancha yillar o'tib, Kipling Kim romanida abadiylashtirgan bo'lsa-da, uni birinchi bo'lib Canolening o'zi o'ylab topgandi. O'sha iyun tongida do'stining ko'z o'ngida qatl etilgan ikki erkakning biri Stotter dedi. U Buxoroga Ost India kompaniyasi tomonidan ruslarga qarshi ittifoq tuzishga urinib ko'rish uchun yuborilgandi. Chunki ruslarning Markaziy Osiyoga yurishi kelgusi rejalariga putur yetkazishi mumkinligidan inglizlarning xavotiri oshgandi. Ammo ishlar chappasiga ketdi. Ofitser birodarini ozodlikka chiqarishga intilgan Canole Buxoroga yetib kelganida u ham amirning dahshatli zindoniga tashlandi. Stotter boshidan judo etilishi bilanoq Canole ham o dunyoga ravona bo'ldi. Bu ikki kishining jasad qoldiqlari hozirgi kunda amirning boshqa qurbonlari qatori maydon ostidagi ko'pdan beri unutilgan dahshatli qabristonda yotibdi. Stottert va Canole shunchaki yarim asrdan ko'proq vaqt katta o'yinda qatnashgan, o'z sarguzashtlari hamda musibatlari bilan asarni yanada qiziqroq qilgan ko'plab ingliz, rus zobitlari va tadqiqotchilaridan edi xolos. Siyosiy hukmronlikka qaratilgan bu yashirin kurash kechgan keng shaxmat taxtasi g'arbda Qorli Kavkazdan tortib Markaziy Osiyoning ulkan cho'llari va tog' tizmalari bo'ylab sharqda Xitoy Turkistoni va Tibetga qadar cho'zilgandi. Osiyoda xizmat qilayotgan shuhratparast rus zobitlarining London va Kalkuttani tashvishlantirgan holda jon jahdlari bilan qo'lga kiritishni ko'zlagan eng katta o'ljasi Britaniya Hindistoni edi. Bularning hammasi 19. asrning boshlarida rus qo'shinlari Kavkaz orqali janub tomonga, keyin o'sha paytda jangari musulmon va nasroniy qabilalar yashaydigan Fors davlatiga hujum uyushtirganda boshlandi. Avvaliga bu Rossiyaning 2 asr muqaddam Sibir bo'ylab sharq tomonga qilgan katta yurishi singari Britaniya manfaatlariga jiddiy tahdid solmayotganga o'xshab ko'rindi. Buyuk Ekaterina haqiqatan ham Hindistonga yurish g'oyasiga yuzaki qaragandi. 1801 yilda uning o'g'li Pol bu yerlarga bosqinchilik uchun qo'shin yuborishga erishdi. Biroq uning o'limidan keyin qo'shin zudlik bilan qayta chaqirib olindi. Ammo o'sha kunlarda hech kim ruslarning bu harakatini jiddiy qabul qilmagandi. Chunki ularning eng yaqin chegara postlari ham Ost India kompaniyasining mol-mulkiga chinakamiga xavf solishi uchun juda uzoqda joylashgandi. Shundan so'ng 1807 yil Britaniya hukumati va kompaniya rahbarlarini jiddiy tashvishga solgan maxfiy ma'lumot Londonga yetib bordi. O'zining Yevropadagi ajoyib g'alabalaridan ilhomlangan Napoleon Bonaparte, Pavelning vorisi Shoh Aleksandr birga birgalikda Hindistonga bostirib kirish va uni Britaniya hukmronligi iskanjasidan yulib olish taklifini bildirdi.
pirovardida u Aleksandrga o'zlarining birlashgan qo'shinlari bilan butun dunyoni zabt etib, uni ikkiga bo'lib olishlari mumkinligini aytgandi. London va Kalkuttada Napoleonning uzoq vaqtlardan beri Hindistonga ko'z tikib kelayotgani sir emasdi. U shuningdek Hindistonni qo'lga kiritish yo'lida inglizlarga birinchi jangda sharmandalarcha mag'lub bo'lgan fransuzlar uchun ham qasos olishga tashna edi. Uning g'aroyib rejasiga ko'ra 50 ming kishidan iborat fransuz qo'shini Fors davlati va Afg'oniston bo'ylab yurib, u yerda Hind daryosi orqali Hindistonga to'satdan hujum qilish uchun Aleksandrning kazaklari bilan birlashishi lozim bo'lardi. Ammo bu tayyor oziq-ovqat zaxiralari, yo'llar, ko'priklar mavjud bo'lgan mo'tadil iqlimli Yevropa emasdi. Armiyasi bu yo'lni bosib o'tish davrida duch keladigan qiyinchiliklar hamda to'siqlar haqida Napoleonda tasavvur deyarli yo'q edi. Oraliqdagi bu hududning ulkan suvsiz sahrolari va tog'li to'siqlari borligidan u ham xuddi inglizlar singari deyarli bexabar edi. Bunga qadar dengiz orqali kelgan inglizlar quruqlikdagi strategik yo'llarga yetarlicha e'tibor bermas, aksincha dengiz yo'llarini ochiq holda saqlashdan tashvishlanardi. Bu xotirjamlik bir kechada yo'q yo'qoldi. Birgina ruslarning o'zi juda ko'p tahdid solmasliklari aniq bo'lsa-da, Napoleon va Aleksandrning birlashgan qo'shini ayniqsa, u haqiqiy daho tomonidan boshqarilayotgan bo'lsa, umuman boshqa masala edi. Kompaniyaning mudofaa rahbarlari dushmanni eng qulay joyda to'xtatib, yanchib tashlay olishi uchun bosqinchilar Hindistonga kirib kelishi mumkin bo'lgan yo'nalishlarni sinchkovlik bilan o'rganish va xaritaga kiritish yuzasidan shoshilinch buyruqlar berildi. Qolaversa, bosqinchi o'tadigan hududlar, Fors shohi va Afg'oniston amiriga dushman bilan har qanday aloqa o'rnatishdan qaytarish umidida diplomatik vakillar yuborildi. Tahdid amalga oshmadi, chunki Napoleon va Aleksandr tez orada o'zaro kelisha olmay qoldi. Fransuz qo'shinlari Rossiyaga yurish qilib, yong'in ichida qolgan Moskvaga kirishganida Hindiston vaqtincha unutildi. Biroq Napoleon Yevropaga dahshatli yo'qotishlar bilan qaytishi hamonoq Hindistonga yangi tahdid paydo bo'ldi. Bu safar o'zlariga ishonch hamda manmanlikdan mast bo'lgan ruslar sahnaga chiqqandi va bu gal tahdidning yo'qqa chiqishi dargumon edi. Jangda suyagi qotgan rus qo'shinlari yana Kavkaz orqali janubga qarab yurishni boshladi. Hindistonning xavfsizligi haqidagi qo'rquvlar jiddiy tus oldi. Kam sonli inglizlar qatnashgan ushbu jangda ruslar uzoq va qattiq qarshilikdan so'ng Kavkaz qabilalarini tormor etgach, ochko'z nigohlarini sharq tomonga tikishdi. U yerda Hindiston shimolidagi cho'l va tog'lar oralig'ida ulkan hududda Xiva, Buxoro va Qo'qon kabi musulmon xonliklari joylashgan. Rossiyaning yurishi tobora kichayarkan, London va Kalkutta yanada ko'proq vahimaga tusha boshladi. Ko'p o'tmay bu ulkan siyosiy jihatdan egasiz yerlar ikkala tomonning shuhratparast yosh zobitlari va tadqiqotchilar uchun keng sarguzashtli o'yin maydoniga aylanishi kerak edi. Chunki mintaqada urush boshlansa, ular qo'shinlar bosib o'tishi kerak bo'lgan dara va cho'llarning xaritalarini tuzishlari lozim bo'lardi. 19. asrning o'rtalariga kelib, Markaziy Osiyo mashhur gazeta sarlavhalaridan tushmay qoldi. Chunki ilgari Buyuk Ipak yo'lining qadimiy karvon shaharlari va xonliklari birin-ketin Chor Rossiyasiga taslim bo'layotgandi. Har bir hujumda yetakchilik qilayotgan shafqatsiz kazak suvorilari Hindistonning yaxshi himoyalanmagan chegaralariga yaqinlashayotgani haqida haftasiga yangi xabarlar kelardi. 1865-yil buyuk devor bilan o'ralgan Toshkent ruslarga taslim bo'ldi. 3 yildan so'ng Samarqand va Buxoroga navbat yetdi. Oradan 5 yil o'tgach, ikkinchi urinishda ruslar Xivani egallab olishdi. Jasur, ammo qarshilik ko'rsatishga o'quvi bo'lmaganlarga nisbatan rus qurolli kuchlari qilgan xunrezliklar insonni dahshatga solardi. Osiyoliklarni deb aytgandi rossiyalik generallardan biri. Qanchalik qattiq ursangiz, jim turishi shunchalik davomiy bo'ladi. Sankt-Peterburgning Hindistonga dushmanlik niyati yo'qligi va har bir yurishi uning oxirgi hujumi ekanligiga bir necha bor ishontirganiga qaramay, ko'pchilikka bu butun Markaziy Osiyoni rus podshosi hukmronligi ostiga olish uchun ishlangan katta rejaning bir qismi bo'lib ko'rindi. Bu reja amalga oshirilgan zahoti imperiyaning eng katta o'ljasi bo'lmish Hindistonga yakuniy hujum boshlanishidan cho'chirdilar. Podshohning ba'zi mohir generallari bunday bosqinni amalga oshirish uchun rejalar tuzgani va rus armiyasining har bir askari u yerga yurishni astoydil xohlayotgani kundek ravshan edi. Ikki qudratli davlat o'rtasidagi bo'shliq asta-sekin torayganiga sari katta o'yin tobora kuchayib bordi.
Düşman qabilələr və hökmdarların təhdidinə qaramay, çegaradan təşqarıda öz həyatlarını xəf ostiga qoyışğa, xəritədəki boşluqları doldurub rusların hərəkətləri haqqında xəbər verişğə və şübhə bilan qaraydigan xonlar sadoqətigə erişişə tayyor bolğan yosh hamda dov yurak zobitlar yetərlicə idi. Ko'rinib turibdiki, hiylagar shimoldan qaytib kela olmaganlar orasida Stoddard va Kanoli yolg'iz emasdi. Ushbu yashirin kurash ishtirokchilarining aksariyati Kalkuttadagi yuqori martabali mulozimlar tomonidan har qanday ma'lumotni to'plash uchun yuborilgan professionallar, Hind armiyasi zobitlari yoki siyosiy agentlar bo'lgan. Qolganlari, ya'ni qobiliyat jihatdan pastroq bo'lgan havaskorlar ko'pincha moddiy mablag' bor sayohatchilar edi va ular podsho vazirlaridan biri sharpalar musobaqasi deb nomlangan o'yinda ishtirok etishni tanladilar. Ayrimlari qiyofasini o'zgartirib mahalliy kiyingan holda, boshqalari esa mundirlarda borishni afzal ko'rishdi. Garchi qiyofalarini o'zgartirgan bo'lsalarda, ba'zi hududlar tavakkal qilmoqchi bo'lgan yevropaliklar uchun juda xavfli yoki siyosiy jihatdan nozik hisoblanardi. Biroq Hindiston mudofaa qilinishi kerak ekan, bu joylarni o'rganish va xaritaga kiritish shart edi. Tez orada bu masalaning oqilona yechimi topildi. Noyob aql va topqirlikka ega tog'lik hindlarga maxfiy tarzda maxsus kuzatish usullari o'rgatildi va ular musulmon dindorlari yoki buddaviy ziyoratchilar qiyofasida chegara bo'ylab yuborildi. Shu tarzda ular ko'p hollarda o'z hayotlarini katta xavfga qo'yib, avval o'rganilmagan salkam 2600 kvadrat kilometr hududni o'ta aniqlik bilan xaritaga kiritishga muvaffaq bo'ldi. O'z navbatida ruslar mo'g'ul buddaviylaridan yevropaliklar uchun o'ta xavfli bo'lgan hududlarga kirib borishdan foydalandilar. Hozirgi kun tarixchilari qanday baho berishdan qat'iy nazar, o'sha paytda Rossiyaning Hindistonga tahdidi shak shubhasiz real ko'rinishga ega. Agar xaritaga qarasangiz, buning isbotini ko'rishingiz mumkin. 4 asr davomida Rossiya imperiyasi to'xtovsiz kuniga 143 kvadrat kilometr yoki yiliga 51800 kvadrat kilometr masofaga cho'zilib borardi. 19. asrning boshlarida Osiyoda Britaniya va Rossiya imperiyalari salkam 3220 kilometrdan sal ko'proq masofa ajratib turardi. Asr oxiriga kelib bu ko'rsatkich bir necha yuz kilometrgacha, Pomir hududining ayrim qismlarida esa 32 kilometrdan ham pastroqqa tushdi. Kazaklar Hindiston ruslarniki bo'lgachgina otini jilovlashdan ko'pchilik qo'rqqanidan ajablanmasa ham bo'ladi. Katta o'yinni o'rganishga professional darajada berilib ketganlardan tashqari, havaskor strateglarning bir qanchasi uydan mustaqil tarzda bir qator kitoblar, maqolalar, bosma risolalar va gazetalarga xatlar orqali o'z maslahatlarini berish bilan uni chetdan kuzatib bordi. Bu sharhlovchi va tanqidchilar aksariyat hollarda kuchli jangovar qarashlarga ega rusxoblar edi. Ular Rossiyaning oldinga siljishini to'xtatib qolishning yagona siyosati deya tasdiqlashardi. Bu, birinchi navbatda istilo yoki ishg'ol yo'nalishlarining har ikki tomonida joylashgan tegishli bufer yoki tobiy davlatlarni vujudga keltirish orqali u yerlarga borishni anglatardi. Shuningdek, Hindiston armiyasi va siyosiy hokimiyatining Osiyo cho'l va davonlarida kishini o'ziga maftun qiladigan yangi vaqti chog'likka berilgan ambitsiyali yosh zobitlari olg'a borish maktabiga mansub edi. Bu ularga sarguzasht bo'lishi bilan bir qatorda mansabda ko'tarilish va ehtimol imperiya tarixidan o'rin egallash uchun ham imkon edi. Ular uchun ikkinchi tanlov esa Hindistonning havosi, dim, yangiliklarida zerikarli polk hayoti bo'lardi. Ammo ruslarning Hindistonni Britaniya changalidan tortib olish niyatida ekani yoki harbiy jihatdan bunga qodirligiga ham hamma ishonmagan. Olg'a borish siyosatiga qarshi bo'lganlar Hindistonning eng yaxshi mudofasi, uning noyob jug'rofiy joylashuvi, baland tog' tizmalari, qudratli daryolar, suvsiz cho'llar va jangovar qabilalar bilan chegaralanganida deb ta'kidlardi. Rus kuchlari bunday to'siqlarni yengib o'tib Hindistonga yetib kelgan paytida shunchalik zaiflashadiki, natijada Britaniya qo'shiniga teng kelishlari amri mahol bo'lib qoladi. Bundan tashqari inglizlarga o'z aloqa liniyalaridan ko'ra bosqinchilarning aloqa liniyalarini haddan tashqari kengaytirib yuborishga majbur qilish maqbulroq yo'l bo'lib tuyuldi. Ortga siljish yoki mohirona harakatsizlik maktabi deya ataluvchi ushbu siyosatning yana bir ijobiy tomoni olg'a borish maktabiga nisbatan mamlakatga ancha arzon tushardi. Biroq hamma narsaning o'z vaqti soati bor edi. Men hikoyani imkon darajasida tarixiy kuchlar yoki geosiyosatchilardan ko'ra buyuk imperial kurashda bevosita qatnashgan shaxslar orqali so'zlab berishga harakat qildim. Ushbu kitob o'sha davrdagi ingliz-rus munosabatlarining tarixi bo'lishga da'vo qilishdan ancha yiroq. Bu munosabatlar asarlari kitobimning foydalanilgan adabiyotlar ro'yxatidan joy olgan Anderson
Gleason, Ingram, Mariot va Yap kabi tarixchi olimlar tomonidan sinchkovlik bilan o'rganilgan. Bu kitobda London va Calcutta o'rtasidagi murakkab va doim o'zgarib turgan aloqalar haqida gapirishga o'rin yo'q edi. Bu alohida mavzu bo'lib, Britaniyaning Hindistondagi tarixi haqidagi ko'plab kitoblarda, jumladan yaqindagi Sir Pendriel Moonning Britaniya istilosi va Hindiston uzra hukmronligi nomli 1235 sahifadan iborat yirik ilmiy tadqiqotida batafsil o'rganilgan. Birinchi navbatda yakka shaxslar haqida gap ketganda, bu kitobda katta ijrochilar jamoasi bor. U o'z ichiga 100 dan ortiq kishilarni, kamida 3 avlod vakillarini qamrab oladi. Hikoya 1810-yil Henry Pottinger va Charles Christie bilan boshlanib, qariyb bir asr o'tgach Francis Young Husband bilan tugaydi. Jasur Muravyov va Sirli Vitkevichdan tortib to dahshatli Grombichskiy va Makar Badmayevgacha bo'lgan rus o'yinchilari ustasi faranglikdan britaniyalik hamkasblardan qolishmasdi. Bu voqealarga mutlaqo boshqacha nuqtai nazar bilan qaraydigan zamonaviy sovet olimlari o'z o'yinchilarining mardonavor harakatlariga alohida qiziqish bildira boshladilar. Hatto faxrlanishlarini ham yashirmadilar. Joyali nom topolmaganliklari sababli hatto ba'zilari kurashni Balshaya Igra, ya'ni katta o'yin deb atashdi. Men britaniyaliklar va ruslarning faoliyatlarini tasvirlab berishda iloji boricha betaraf bo'lib qolishga harakat qildim. Hatto harakatlar haqida so'zlash imkonini katta o'yin ishtirokchilarining o'ziga berib, bu borada hukm chiqarishni kitobxonga qoldirdim. Bu hikoya bizni hech qanday yangilikdan xabardor qila olmasa-da, hech bo'lmaganda so'nggi 100 yil ichida ko'p narsa o'zgarmaganini ko'rsatib beradi. Darg'azab mutaassiblardan iborat olomonning elchixonalarga hujum qilishi, diplomatlarning o'ldirilishi va Fors ko'rfazi harbiy kemalarining jo'natilishi, bularning barchasi bizning Viktoriya davrida yashagan ota-bobolarimizga juda tanish edi. Darhaqiqat, bugungi kunning gazeta sarlavhalari ko'p hollarda bir asr yoki undan oldingilardan farq qilmaydi. Shunday bo'lsa-da, o'tmishdagi og'riqli saboqlardan yetarlicha xulosa chiqarilmaganga o'xshaydi. Agar 1979-yilning dekabr oyida ruslar britaniyaliklarning 1842-yil Afg'onistonda boshdan o'tkazgan ayanchli voqealarni eslaganlarida o'sha dahshatli tuzoqqa tushib qolmasligi mumkin edi. Va shu tariqa 15 mingga yaqin yosh sovet askari hamda soni noma'lumligicha qolayotgan ko'plab begunoh afg'on qurbonlarining hayoti saqlab qolingan bo'lardi. Afg'onlar yengib bo'lmas dushmanligini Moskva juda kech angladi. Ular nafaqat o'zlari tanlagan hududda kuchli jangovar qobiliyatlarini saqlab qoldi, balki eng yangi jangovar texnikalarini tez o'zlashtirib, ulardan foydalanishda juda abjir ekanliklarini isbotladi. Bir vaqtlar ingliz qizil mundirlariga qirg'in keltirgan uzun stvolli miltiqlar hozirgi kunda Stinger deb ataladigan issiqlikka qarab yo'naluvchi zamonaviy raketalar bilan almashdi. Bu qurol ruslarning yaxshi jihozlangan harbiy vertolyotlariga ancha qirg'in keltirdi. Ba'zilar katta o'yin chindan ham hech qachon tugamagan deb hisoblaydi va bu o'yinni shunchaki o'sha qo'rquvlar, shubhalar va tushunmovchiliklardan kuch olgan zamonamiz sovuq urushining alomati sifatida ko'radi. Darhaqiqat, Canole, Standard, Pottinger va Yang Husband kabi kishilar o'z hayotlarini katta xavfga qo'ygan bo'lishiga qaramay, 20-asrdagi kurashlarning mohiyatan o'zlari qatnashgan jangdan farqi yo'qligini tan olish ularga ancha qiyin bo'lmasdi. Sovuq urushda bo'lgani singari katta o'yinda ham uzoq davom etmagan tanaffuslar bo'lib turdi va bu bizga bugun yaxshilangan munosabatlar doimiyligi haqida o'ylashga imkon berdi. Shunday qilib 1907-yilda Angliya-Rossiya kelishuvi imzolanishi bilan katta o'yin rasman tugadi. Ammo oradan 80 yildan ko'proq vaqt o'tgan bo'lsa-da, u hanuzgacha dolzarbligicha qolmoqda. Ushbu hikoyada voqealar yuz bergan Markaziy Osiyo tomon Makkor cho'llar va qorli davonlarni oshib o'tishdan avval Rossiya tarixiga 7 asr kirib borishimiz kerak. Aynan o'sha paytda muhim voqea ro'y berdi va bu rus tabiatida o'chmas iz qoldirdi. Bu narsa ruslarga nafaqat ko'chmanchi xalqlar yoki yadroviy raketa obyektlari qurshovida qolish qo'rquvini berdi, balki ularni Sharqiy va Janubiy Osiyo tomon shafqatsiz bosqinchilik yurishlarini amalga oshirishga va pirovardida Hindistonda inglizlar bilan to'qnashishga undadi.